Ben göster. Gösteriyorum. Bak ispat yapıyorum. İspat yapıyorum ki bak. Shakarda bilsanglar o'qish bo'lmaydi. Lan Tuz, şeker böyle. Şeker böyle mi oluyor? tuz, tuz. Tuz işte tuz. Ya shakarda oqarmaydi. Shakarda oqarmaydi. Shakar oqarmaydi. Bir gap. Suv shakar bo'lsa, suv o'zi bo'ladi. Doğru. Ya keyin sonra aytasan, sonra aytasan. Maqsud aka, assalomu alaykum. Aka, men sizga nomer tashlasam bo'ladimi? Братim, hozir. WhatsApp ham bor, aka, iloji bo'lsa Shamshod aka, yozib oling. Hadi İkinci, WhatsApp'ta ikinci. mesaj yazmayın. Ko'rsat, ko'rsat, ko'rsat. Maqsud aka, yaxshimisiz bilan charchamayapsizmi? Bo'l. Bo'ladi. Rahmat, aka. Tushunganim uchun rahmat. Man 5 qoshiq tuz yeb o'tgan safar shunchalik qayt qilganman, shunchalik qayt qilganman. Yoshligimizda, Temur aka, yoshligimizda aytardik, ko'p tuz yema, cho'chag'ingni atrofiga to'planib qoladi deb. Buni ham qo'tag'ini atlatamiz hozir. Bunday narsa bo'ladi. Bunday narsa bo'ladi-da, bunday narsa bo'ladi. Короче, sho'rlab qoladi bor-ku. Sho'rlab qoladi hozir. Yo, men ko'rganmanda, bir tuz ko'p yeb qo'ygan paytim dadam aytgan, tuz ko'p yema, cho'chag'ing tuz to'planadi deb atak kuyganman. Hojatxonaga kirib siyishdan oldin bunday qarasam, atrofda dona dona jicha jicha oq oq narsalar paydo bo'lib qolgan ekanda. Shunga uni aynan tatib ko'rmaganman, lekin tuzligini bilgan edi. Ich, ye, yap. Yap, yap, yap. Ha. Hozir. Bir minut. Yo'qma yo'q, assalom. Hozir bir sekund. Bir sekund. O'zim, aka, o'zim. O'zim. Rostdan-da to'planib qolganda, alaykum assalom. Ahmad akam, o'zi yaxshimisiz? Nechta bo'ldi? 4. Maqsadga bitta g'ayra-g'ayra qilaylikmi, aka? Ha desangiz, ishaning boshiga o'tirib chiqib olib chichamanda betiga. Подпишись deydi. Sen отписка qilasan, blok ketdi anavi go't. Go't blok ketdi, go't. Go't blok ketdi. O nereye gitti? Go't blok ketdi. Ban yedi, ban, ban. Ne Yana yaptı? bitta Hemit tort, Hemit yer yoningga tort, sikiyorum. Tamam, bekle. Uchta Hemit bo'l, uchta Hemit, biz ikkimiz sikiyormiz. Hemit bo'l. Uchta. Uch dona Hemit meni kerak. Turkchani ham, Ozarbayjonchani ham. Men tillar qotili, ruschani ham нормально gapirolmayman, Ozarbayjoncha ham нормально gapirolmayman. Temur, Только o'zbekchani Temur. zo'r gapiraman, qolganini lekin bilmayman. Qotili. Kim o bancı etti? Ne yaptı ki? Ne yaptı? Bir dakika bekle diyor. Bir dakika bekle. U qo'tog'ini ko'rsatdi, qo'tog'ini ko'rsatdi efira. Ortak mı? Koş, koş. Go'ti. Bekle Go'tini alıyorum. ko'rsatdi. Bekle. Bekle alıyorum dinozavr. Dinozavr, dinozavr. Siz bu gandon chichqon Götünü mü göster? Götünü mü gösterdi? Götini. Yemin et. Mana blok ketmabdi. Dur. Dinozavr, sen biliyor musun sen? Bak. Bas, bas. Bas. Markus Lee. Markus Legenda keldi. Aka, yordamingiz kerak lekin. Natanel Karun akamga ozgina yordam kerak. Sherik kerak, sherik. Keladi. Like, like, поделиться. Boshlash. O, keldi. Keldi, unga keldi. Hasan aka. Keldi. Давай, поделиться, лайк, поделиться.